Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvi yana efirda. Demak, bugun ko'rsatuvimizdan o'rin olgan lavha va xabarlarning qisqacha anonsi bilan tanishtirib o'tamiz. Viloyat ichki ishlar boshqarmasida istiqlolimizning 33 yillik shodiyonasi nishonlandi. Eng yaxshi tergovchi aniqlandi. Fuqarolar murojaatlari e'tiborda. 10,000 AQSh dollariga baholangan og'u manzilga yetmadi. Jahongir ayni kunlarda xalqimizning asriy orzu-umidlarini o'zida mujassam etgan istiqlolning 33 yillik shodiyonalari barcha joylarda keng nishonlanmoqda. Aytish joizki, har jabhada mislsiz yutuqlarni qo'lga kiritdik. O'zbekiston nomi dunyoga yuz tutmoqda. Bir bo'lsak yagona xalqmiz. Birlashsak Vatanimiz shiori ostidagi bayram tantanalari viloyat ichki ishlar boshqarmasida ham ko'tarinki ruhda tashkil etildi. Hurlik, tinchlik, istiqlol, mustaqillik xalqimizning asriy orzu-umidlarini ro'yobga chiqaruvchi muqaddas ne'matdir. O'zbekiston nomi bugun jahon arenalarida yangramoqda. Istiqlol yillarida amalga oshirilayotgan islohotlar epkini eng chekka qishloqlarga ham kirib bordi. Odamlarning kayfiyati tetik, ruhiyati jo'shqin. Viloyat ichki ishlar boshqarmasida o'tkazilgan bayram tadbirida ham bir guruh xodimlar mehnati e'tirof etildi va bayram barchaga a'lo kayfiyat ulashmoqda. Shunday kunlar bo'ladiki, ular mazmun mohiyatiga ko'ra oylar, yillarga, hatto asrlarga tenglashadi. Millat, jamiyat, butun bir mamlakat necha avlodlar taqdirini, baxtli hayot yo'lini belgilab beradi. 1991-yilning 1-sentyabri vatanimiz tarixi solnomasida xuddi shunday mo'tabar kun sifatida muhrlanib qoldi. Shu sanadan e'tiboran mamlakatimiz o'z mustaqilligi, erkinligini tantana qilib keladi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasida bir bo'lsak yagona xalqimiz, birlashsak vatanimiz shiori ostida bayram tadbiri tashkil etildi. Boshqarma boshlig'i o'rinbosarlari va shaxsiy tarkib xodimlari ishtirokida o'tkazilgan tadbir avvalida davlatimiz madhiyasi yangradi. Tantanali tadbirda boshqarma boshlig'i Rahmat Mamatov so'z olib, barchani mustaqillikning 33 yilligi bilan tabriklab, mamlakatimizda jamiyat ijtimoiy hayotining barcha jabhalarida xalqimiz turmush farovonligini yuksaltirish borasida keng ko'lamli ishlar olib borilganligini e'tirof etdi. Xalqimizning tinch osuda hayotini ta'minlashdagi mas'uliyatli va sharafli kasblaringizga ulkan safarlar yor bo'lsin. Barchangizga bayram muborak bo'lsin. Bayram tadbiri doirasida ichki ishlar sohasida fidokorona xizmat qilib kelayotgan bir guruh xodimlar munosib rag'batlantirildi. Mukofotlarni boshqarma boshlig'i tantanali tarzda topshirdi. Vatan ravnaqi, yurt obodligi yo'lida olib borayotgan mas'uliyatli, mashaqqatli va sharafli kasbida muvaffaqiyatlar zabt etishiga tilak bildirildi. O'zbekiston Respublikasi sadoqat bilan xizmat qilaman. Mana bugun 33 yillik bayramimiz, mustaqilligimiz menga o'zgacha taassurot qoldirdi. Sababi podpolkovnik maxsus unvoni rag'batlantirish tariqasi vazirimiz tomonidan muddatdan oldin menga topshirildi buyruqlari bilan birga. Menga bu nafaqat xursandchilik, balki mas'uliyat yuklab turib, o'zimni xuddi avans sifatida qabul qilaman va kelgusidagi faoliyatlarimga, xizmatlarimga yanada chuqurroq bo'lib turib, mas'uliyatli bo'lib turib, vatanimga, jonajon xalqimizga sadoqat bilan xizmat qilaman. Tadbir doirasida xodimlarning minnatdorchilik so'zlari eshitildi. O'z xizmat burchini fidoilik bilan ado etish, bildirilgan yuksak ishonchni oqlashlari aytildi. Mustaqilligimizning 33 yilligi munosabati bilan bizning Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasida ham bayram tadbiri keng nishonlanmoqda. Ushbu bayram munosabati bilan boshqarma boshlig'imiz tomonidan ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarning kamtarona mehnati munosib taqdirlandi. Ushbu mukofotlar bizga yanada mas'uliyat bag'ishlaydi. Hammaga bayram muborak bo'lsin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin, istiqlol quyoshi mangu porlasin. Bayram tantanasi ana shunday tilaklar bilan yakunlandi. Har bir sohada tashkil etiladigan ko'rik tanlovlar, bellashuvlar xodimlarning kasbiy mahorati va bilimini oshirishda muhim ahamiyatga ega. Viloyat ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan tergovchilar o'rtasida eng yaxshi tergovchi ko'rik tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda.
O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-2024 avgustdagi ichki ishlar organlarida eng yaxshi xodimlarni aniqlash bo'yicha respublika tanlovini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori hamda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining 2024-16 avgustdagi ichki ishlar organlarida eng yaxshi tergovchini aniqlash bo'yicha viloyat tanlovini tashkil etish to'g'risidagi 130-sonli buyrug'i talablari asosida viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi va uning quyi bo'lim va bo'linmalari xodimlari o'rtasida eng yaxshi tergovchi nominatsiyasi yuzasidan o'tkazilgan tanlovda tergovchi va surishtiruvchilar 4 bosqichda, ya'ni jismoniy va jangovar tayyorgarlik, ishtirokchilarning bilim darajasini aniqlashga qaratilgan elektron test sinovlari, ishtirokchilarning IQ va individual psixologik xususiyatlari darajasini aniqlashga qaratilgan sinovlar asosida bellashishdi. Sinovlarning yakuni bo'yicha komissiya a'zolari har bir ishtirokchilar bilan yakka tartibda O'zbekiston Respublikasi hukumati qarorlari hamda Ichki ishlar vazirligining buyruqlari, Jinoyat protsessual kodeksi, Oliy sud plenumi qarorlari talablarini bilish darajalarini aniqlash yuzasidan savol-javoblar o'tkazildi. Ko'rik tanlov yakuniga ko'ra, Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tergov va surishtiruv faoliyatini tashkil etish bo'limi katta tergovchisi mayor Shahzod Shodmonov 1-o'rinni Boshqarmaning tergov va surishtiruv faoliyatini tashkil etish bo'limi katta tergovchisi mayor Aziz Ergashev 2-o'rinni. Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 9-son ichki ishlar bo'limi surishtiruvchisi leytenant Savlatbek Ravshanov 3-o'rinni egalladi. G'oliblarga pul mukofotlari va esdalik sovg'alari topshirildi. Endilikda ular tanlovning respublika bosqichida ishtirok etishadi. Xabaringiz bor, aholining to'g'ridan-to'g'ri muammolarini aniqlash, ularni joyiga chiqqan holda hal etish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Rahmat Mamatovning fuqarolar bilan sayyor qabullari tashkil etilmoqda. Hozirgi lavhamizda navbatdagi fuqarolar qabuli haqida so'z yuritiladi. Viloyat 3-sektor rahbari viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov tomonidan boshqarma binosida fuqarolarning navbatdagi qabuli o'tkazildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining qabuli jarayonida fuqarolar tomonidan yo'llangan murojaatlar ko'rib chiqilib, bir qismi joyida ijobiy hal etildi. Qolganlari yuzasidan esa tegishli muddatlar belgilanib, hal etilishi mutasaddilarga topshirildi. Shuningdek, ba'zilariga huquqiy tushuntirishlar berildi. Har bir murojaat tagida xalqning manfaatlari va ehtiyoji yotibdi. Unga hech kim befarq qarashga haqqi yo'q, dedi boshqarma boshlig'i o'z so'zida. Shuningdek, qabul jarayonida fuqarolardan 30 ga yaqin murojaatlar kelib tushdi. Ularning aksariyati tergov va surishtiruv organlari bilan bog'liq bo'lsa, yana boshqalari oilaviy nizolar va ularni bartaraf etish ichki ishlar organlari bilan bog'liq. Qolaversa, uy-joy, yo'l ta'miri va boshqa masalalarda ham bo'ldi. Murojaatlarni ijobiy hal etish yuzasidan tegishli soha rahbarlariga topshiriqlar berilib, ijrosi nazoratga olindi. Bu kabi qabullarning o'tkazilishi aholining turmush farovonligini yaxshilashga, ularning muammolarini ijobiy hal etish orqali xalqni rozi qilishga xizmat qilishi bilan alohida ahamiyat kasb etadi. Jinoyatning katta-kichigi bo'lmaydi. Qonunlarni bilmaslik esa javobgarlikdan ozod qilmaydi. Sodir etgan qilmishidan pushaymon bo'lib, qat'iy tuzalish yo'liga o'tgan Urgut tumanida probatsiya nazoratida turuvchi shaxslar bilan o'tkazilgan sayyor sud majlisida bu alohida ta'kidlandi. Urgut tumanining Do'stlik mahallasida ichki ishlar boshqarmasi hamda jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudi tomonidan probatsiya nazoratida turgan shaxslar ishtirokida sayyor sud bo'lib o'tdi. Sud muhokamasi boshqa nazoratdagi shaxslar ishtirokida sayyor tartibda ko'rib chiqildi. Muhokamada o'z xatolarini to'g'ri anglab, belgilangan jazoning ma'lum qismini o'tagan 12 nafar probatsiya nazoratidagi shaxslar o'talmay qolgan jazolardan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Men probatsiya nazoratida o'tiraman. Meni muddatdan oldin shartli ravishda ozodlikka chiqarmoqda. Bundan buyog'iga bu jinoyatga qo'l urmaslikka, xalqimizga foydasi yaxshi farzand bo'lishga va'da beraman. Berilgan jazodan to'g'ri xulosa chiqarmagan hamda tegishli cheklovlarga amal qilmagan 2 nafar shaxsning o'talmay qolgan jazosi og'irrog'iga almashtirildi. Berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalanmasdan tayinlangan jazoni o'tashdan qasddan bo'yin tovlagan nazorat ostidagi shaxslar o'talmay qolgan jazosini ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan almashtirilishi sudya hamda ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ta'kidlab o'tildi. Jinoyat ishlar bo'yicha Urgut tuman sud tomonidan Tuman prokuraturasi, tuman hokimligi, tuman ichki ishlar bo'limi bilan hamkorlikda Urgut tumanida sayyor sud majlisi tashkil etildi. Sayyor sud majlisida
davlatimizning mustaqilligini 33 yilligi munosabati bilan tuman ishlar bo'limi probatsiya xizmatida ro'yxatda turgan bir guruh fuqarolar jazodan muddatidan ilgari ozod qilindi. Sayyor sud majlisida boshqa so'zga chiqqanlar ham probatsiya hisobida turuvchi shaxslarga ularning huquq va majburiyatlari, jinoyatga jazo muqarrarligi belgilangan tartib-qoidalarga og'ishmay amal qilishi to'g'risida tushunchalar berishdi. Tadbir so'ngida tuman kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi bilan hamkorlikda probatsiya hisobida turuvchi muhim ishga ega bo'lmagan shaxslar uchun bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi o'tkazildi. Unda bir necha shaxslar o'zlariga ma'qul bo'lgan doimiy ishga ega bo'ldi. Men yarmarkada men o'zimga tikish yo'nalishini tanlab, o'zimni shu ish bilan ta'minlab, o'sha ish o'rinda ishlamoqchiman. Kelajakda yaxshi tikish sexlari ochib, o'zimni biznesimni boshlamoqchiman. Eslatib o'tamiz, siz viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlanib, efirga uzatilayotgan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Hozirgi lavhamizda giyohvandlik moddalarini pullamoqchi bo'lgan shaxslar fosh etilganligi haqida so'z boradi. Giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanayotgan shaxslar ushlandi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan olingan ma'lumotlarga asosan Jomboy tumani Toshkent mahalla fuqarolar yig'ida yashovchi 31 yoshli va uning jinoiy sherigi Urgut shahrida yashovchi 43 yoshli shaxslar gashish giyohvandlik moddasining 1 grammini 135-140 ming so'mgacha bo'lgan narxlarda sotayotganligi aniqlandi. Mazkur ma'lumotga asosan joriy yilning 23 avgust kuni bo'lim xodimlari hamda tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbarlik otryadi davlat xavfsizlik xizmati va bojxona xodimlari bilan hamkorlikda nazoratli xarid tezkor tadbiri o'tkazildi. Tadbirda xaridor sifatida ishtirok etgan shaxsga 31 hamda 43 yoshli fuqarolar 10 ming AQSh dollari evaziga taxminan og'irligi 700 gramga teng bo'lgan gashish giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtida jinoyat ustida qo'lga olindi va tegishli tartibda hujjatlashtirildi. Mazkur holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda tanishtirib borganimizdek, Samarqandda 13-chi bor Sharq taronalari xalqaro musiqa festivali bo'lib o'tdi. Unda 82 ta davlatdan 300 nafardan ortiq ishtirokchilar qatnashdi. Albatta, nufuzli festivalda jamoat tartibini saqlash, fuqarolar osoyishtaligini ta'minlash borasida ichki ishlar organlari xodimlari boshqa huquq tartibot idoralari vakillari bilan birgalikda namunali xizmat olib borishdi. Hozir lavhamizda shu haqda so'z boradi. Havola etmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishni unutmang. Salomat bo'ling. Omon bo'ling.